Yoshligimda ayam bilan suv qilgani borsam, sotuvchilarni фишка si bo'lardi. "Turkiya" deb berdi, bilasizlarmi? Любой ayollarda ushlaydigan gap "Turkiya". Ayollarga farqi yo'q emas. Turkiyani eshitgandan keyin vulkanizatsiyadan ham bera oladi kiyimni. Mana. "Uka, mana shu Turkiya." "Va bu Turkiya emas." "Siz nimaga Turkiya emas?" Chunki Turkiyada egzabini oladi, rasmini tushirib, tagiga "Let's go США" deb yozib qo'yish, u eng qizig'i США deb lotinchada yozib qo'ygansizlar. Bu Turkiya emas. Bitta kiyib ko'ring, kiyib chiqasiz u. Sizga katta haligi. Voy, opa, tushganini qarang, kuyov bola bo'lib qoldi, o'g'lingiz qarang ya. Pulni opa to'lashini biladi. Qarang ya, qanday tushadi? U bir ikki размер katta bo'lsa ham mayli, hali umrimni oxirigacha u darajada katta bo'lib ketishimga ishonmayman-da, men, tushunyapsizlar? Rangi ham yomon. Mana shu bola uchun ishlab chiqarilgan. Ha, men uchun zavodda bittasi o'tirib olib, Feruz uchun bitta водолазка qilamiz, sariq bo'ladi, oqda yozib qo'yamiz. Bilmayman, daltonikmi, did nima bo'lganini bilmayman mana. Ko'chadan topib olgan didini, tushunyapsizlar? Botinkalar размер ini aytmasa ham bo'ladi. 38 ba'zida katta, ba'zida kichkina kelib qoladi. Bilmayman, ular размер ni ob-havoga qarab ham 38 40 deb tuyuladi deb.